السلام علیکم. اینک با پیام و خبرهایی که در دام امروز در حدود کشور و ناحیه سرخ روی دادند. بخش خبری پیام روز در استودیو با شما جهانگیر صابر. کرونا ویروس امروز اینفکسیون مذکور تمامی مملکت‌های عالم را به تشویش آورده ایستاده است. در ناحیه سرخ نیز برای گرفتن پیش راه پنهشوی بیماری مذکور با جد و جهد سعی و حرکت کرده ایستادند، اما بعضی همدیارانمان به فرق خاطر جمع و به قاعده‌های کرانتین رعایت نکرده ایستادند. بینندگان عزیز، هیئت ایجادی تلویزیون سرخ درباره پیشگیری برای به ناحیه ما ناآمدن این کسری کرونا ویروس یک چند برنامه‌ها طی 5 ماه آخر تهیه کرده به شما پیشکش کردند. لیکن صدها افسوس که همینقدر دعوت‌ها، همینقدر برآمدها، همینقدر صحبت‌ها، مناسبت‌ها با حاکم ناحیه، با شخصان متصدی، با بعض شخصان ناحیه ما هیچ وقت تاثیر نکرده ایستاده است. چون که این کسری نه فقط در ازبکستان، در تمام گوشه و کنار دولت‌های همسایه عموما در کره زمین در اوج است. بنابراین برای این کسری به ناحیه ما ناآمدنش من ببینید یک چند ماشین‌های مخصوص از ولایت در همین قدر روزهای پرخطر به ناحیه ما آمده از طرف شفاکاران ما رو نظارت کرده، لیکن همدیاران ما در کوچه به مقصد، به نقاب یا در ماشین شخصی گشتنشان همه را در تعجب گذاشته ایستاده است. بنابراین برای پیشگیری این کسری، برای به ناحیه ما ناآمدنش البته ما حرکت کردیم در کار است. پدر و مادران عزیز به فرزندان گفتن است در کوچه ها بهیده ننشینیم، در دکان هایی که در آنجا سودا میکنند آدم ها جمع شده شدنشان همه را در تعجب گذاشته است. اگر در دایره قانون اگر یگان شخص به مقصد در کوچه نشیند و اگر از وی این کسری با یگان کس گذرد در دایره قانون البته جوابگر بودنش مقرر نشان داشته است. بنابراین همدیاران عزیز بیاید امروز خودمان را احتیاط کنیم. ما با همین خاطر با حاکم ناحیه و سرور شعبه کارهای داخلی باز هم صحبت شدیم و این را پیشکش شما میکنیم. Hurmatli tumandoshlar, albatta mutaxassislar kelib, avvalambor xalq bilan kim ko'p muloqotda bo'ladi? Hokimlik shu keldi, test topshirdik, biz ham ko'nglimiz to'q. Karantin qoidalariga amal qilsin har bitta o'sha fuqaromiz. Shunda o'zi ham ko'ngli to'q bo'ladi. Ana hozir biz yuribmiz ko'chalarda qarib mana 10-dan boshlangan bo'lsa biz 8-dan boshlaganmiz shu karantin qoidalarini albatta qat'iy amal qilish bo'yicha. Lekin shunda ham ba'zi bir fuqarolarimiz tushunmayapti. Buni salbiy oqibatlarga olib kelishi, karantin qoidalarini buzishi, insonning hayotiga tahdid solishi mumkinligini haligacha tushunmagan fuqarolarimiz bor. Shuning uchun hurmatli fuqarolar, uyda qoling. Ehtiyoj bo'lmaganda ko'chaga chiqmang. Hurmatli shifokorlarimiz berayotgan tavsiyasiga qat'iy amal qiling. Shaxsiy gigiyenaga, sanitariya qoidalariga rioya qiling. Bu maqsadsiz ko'chada yurish, karantin qoidalariga rioya qilmaslik bu nafaqat o'zingizni, balki yon atrofingizdagi fuqarolarni, oila a'zolaringizni hayoti uchun, albatta ota-ona uchun, farzandlaringiz uchun bu xavfli ekanligini yana bir eslatib o'taman. Karantin qoidalarini buzish ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka sabab bo'lish to'g'risida ham yana ogohlantirib o'taman. Karantin qoidalarini buzmang. Karantin qoidalariga rioya qiling. Sizlardan ham iltimos, ham talab karantin qoidalariga rioya qilinglar. Mana tuman hokimi sifatida sizni ham mana test olganiga 7 soat sizni mana ushlab turgan. Mana shu tuman hokimligida chiqmaslik tavsiya berildi. Albatta bunga monelik qilmadingizmi? Yo'q, albatta test oldi. Testni javob chiqquncha o'sha yerda kutib o'tirdik. Shuning uchun nima deymiz? Biz baribir bu baloni yengimiz. Muhtaram prezidentimiz boshchiligida juda
katta ishlar olib borilyapti. Shu karantin paytida, pandemiya paytida xalqimizni o'sha osoyishtaligi, tinchligi, sog'lig'i uchun juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Faqat haligi bir xalqimizda gap bor. Boshingga tushsa kulfat, sababini o'zingdan oqtar. Birovdan emas, o'zingdan bil. Albatta. O'zingdan bil degan gap bor. Birovdan oqtarishimiz kerak emas. O'zimiz shu baloga qarshi o'zimizdan boshlab qattiq harakat qilib shug'ullansak, karantin qoidalariga rioya qilsak, biz yengimiz. Ming afsuski, mana qanday mashinalarni bir qator yuribdi bari. Aqda aholi yuribdi. Tashqot ishlari bo'lishiga qaramasdan, ayrim fuqarolarimiz hali hamon tushunmayapti bu masalani. Shuning uchun endi o'sha tushunmagan fuqarolarni endi juda qattiq qonunni belgilangan tartibda chora ko'rishga majbur bo'lamiz. O'sha inson nafaqat o'zini, balki So'x tumani aholisini sog'lig'iga ham tahdid qilayotganini eslatib o'tamiz. Hurmatli fuqarolar, mana har bir mahalla, har bir oila o'zidan boshlash kerak karantin qoidalariga rioya qilishda. So'x televizion studiyasi orqali bir necha marotaba shu ko'chalarga maqsadsiz chiqmaslik, mana xizmat avtomashinalari, umuman shaxsiy mashinalar bilan chiqmaslik haqida juda chiroyli ko'rsatuv tayyorlab, siz tomonidan, tuman hokimi tomonidan mana efirga uzatildi. Lekin afsuski, mana shu haligacha tumanimizda tushunmayotganlar, maqsadsiz ko'chada yurayotganlar, niqobsiz, xususan ayollar, farzandlarimizni uchrab turibmiz. Mana qancha, mana hozir 1 soatdan beri sizning atrofingizda yuribman, qancha asabbuzarlik, qancha to'xtat, boshqa yo sizga telefonlar, meni mashinamni ichki ishlar olib kirib qo'ydi degan iltimoslar, shular kerakmi bizga? Fikringiz nima? Avvalambor assalomu alaykum. Mana darhaqiqat mana bir necha kundan beri aytyapmiz shuni, targ'ibot qilyapmiz. Yana shu asosan men hozir bitta narsani hurmatli xalqimizdan so'ramoqchi edim. Soat 7 dan 10 gacha bu davlat ishchilari ishga kelish uchun ruxsat berilgan. Sal bo'shatganmiz vaqt oraligini. 5 dan 8 gacha uyga qaytish uchun, bu davlat ishda ishlaydigan xodimlari uchun. Bizda teskarisi bo'lyapti. Men deydi kasalxonaga kasal ko'rgani boraman. Nima keragi bor? Ertandan Xudo ko'rsatmasin, uni ko'rganiga borishga to'g'ri keladi. Chiqmang uyingizdan, chiqmang. Maskangizni to'g'ri taqing. Yana yetib bormayapti. Chora ko'ryapmiz. Hattoki holatlar bo'lyapti. Mana bugungi kunda So'x tumanida 6 ta kasallikda gumonlanyapti. Bu shuncha qattiq ushlamaganimizga qaramasdan baribir odamlar sababsiz ko'chaga chiqyapti. O'shaning uchun fuqarolardan so'rardik, iltimos qilardik, talab qilardik, sababsiz ko'chaga chiqmasligini. Faqat ko'chaga chiqish apteka uchun, birinchi produktda oziq-ovqat olish uchun. Boshqa sababsiz chiqish mumkin emas. Hamma agar shunchalik uyda tez kirsa, uydan chiqmasa, tez bu balodan chiqib ketamiz. Albatta. Qanday tushuntirishni bilmay qoldik. Chora ko'ryapmiz. Hattoki holat ham bo'lyapti. Karantindan olgan xonadonning egasi chiqyapti ko'chaga. Qonun doirasida javobgarlikka ta'minlayapmiz. Uni javobgarlikka tortyapmiz. Lekin erta uni jarimasi keladi. Bu hozir qog'oz to'ldirdi, ketdi deb o'ylayapti. Yo'q. Fuqaro uchun 1.115.000 jarima keladi. Savdo shoxobchalari bo'lsa 4.5 million, 4 milliondan ortiq jarima keladi. Kim qonunni bo'lsa, qat'iy chora ko'ramiz. Bundan buyoq. Hozir mana to'xtatdik. Butun mashinalarni to'xtatdik. Baribir chiqyapti. Soat 10 gacha ruxsat berdik. 10 gacha yana bir marta qaytarib aytaman. Faqat davlat korxonalari uchun. Mana kechadan boshlab stiker berishni boshladik. Qaysi mashinada stikeri bo'lsa, zarur bo'lsa o'shalar chiqadi. Qolganlar chiqishga mumkin emas. Hamma transport uyda, o'zligi uyda o'tirish kerak. Chunki bu kim uchun kerak bunda shu narsa? Bu uchun o'zi uchun kerak, xalq uchun kerak. Mana o'zini bola chaqasini o'ylasin, qo'ni qo'shnisini, qarindoshini o'ylasin. Ota-onasini o'ylasin. Qolgan xalqni o'ylasin, ota-onasini o'ylasin. Ko'p yoshli kattalar bor. Bitta nojo'ya harakat kimnidir hayotiga xavf solishi mumkin. Zomin bo'lishi mumkin. Zomin bo'lishi mumkin. Xavf soladi. Qonun doirasida endi javobgarligi bor. Javobgarligi bor. U 100% ta'minlaymiz javobgarligini. Bu mana men yana bir marta aytib o'taman. 400 ga yaqin 54-modda bo'yicha javobgar hujjatlashtirdik. Bular hammasi ertaga prosta savol javob bo'ladi, ertaga jarima to'lashga majbur bo'ladi ular. Shuni yetib bormayapti xalqqa. Sababsiz yana ko'chaga chiqishlar bo'lyapti.
بخش اینفورماسیونی پیام روز دوام دارد. واقعا امروز بعضی همدیارانمان به قاعده های کرانتین به توصیه های شفاکاران عموما رعایت نمی کنند. برای آنهایی که ترتیب کرانتین را ویران می کنند در دایره قانون چاره دیده می شود، اما با وجود این بی‌اعتباری از جانب شهروندانمان ظاهر می گردد. خادمان شعبه کارهای داخلی ملی گواردیا به اهالی فهمانده ایستادند که از ساعت 7 سحری تا 10 روزانه به مرکز آمدنشان ممکن است و بیگاهی از ساعت 5 تا 8 بیگاهی این هم باشد. فقط برای آنهایی که در اداره های دولتی فعالیت میبرند اجازه داده می شود و خلاص. در خانه بمانید، به قاعده های کرانتین رعایت نمایید. باز میگوییم اگر به کوچه نبرایم، به مقصد در کوچه ها نگردیم، پیش راه بیماری مذکور را گرفته می توانیم. Yo'nalishdagi fuqarolarga tushuntirish kerak. Faqat ertalab 8 dan 10 gacha, kechki payt 17 dan 20 gacha bo'lgan vaqtdagina harakatlanishga ruxsat beriladi. Qolgan payt kelsa, har qanaqangi vaziyatda to'xtatiladi. Shuni tushuntiramiz. Faqat ekstremniy holatlarda, kasallik bilan bog'liq bo'lgan holatlardagina ruxsat beradi. O'shanda ham maxsus xizmatlar mashinalarga. Munosabatni chiroyli qilib, xalqimizga iloji boricha yaxshi tushuntirish kerak. Muomalada distansiyani ushlash kerak. Karantin qoidalarini ham orada tushuntirib borish kerak. O'zingizni sog'ligingizni o'ylang birinchi o'rinda. Tushundingizmi? Televizor ko'ryapsizmi? Radio eshityapsizmi? Sharoitni ko'ryapsizmi? Nima bo'lyapti hozir? Nima qilib Qayting. Inspektor Homidovman. Qayerdan kelyapsiz? Qayerga boryapsiz? To'sqirga ertalab o'tib ketdim, ungacha qaytgin deyishdi, ko'rib ko'rsatib qaytdim. Qaytyapsiz. Soat 10 bo'ldi mana. Endi faqat bundan keyin faqatgina zarurat tug'ilganda ko'chaga chiqing. Tushunyapsizmi? Uyda qoling faqat. Assalomu alaykum. Viloyat O'zbekiston to'g'ridan qayerga ketyapsiz aka? Sho'rga. Uyimiz qayerda? Sho'rdami? Akajon qaytib chiqmaslikda harakatini olib, bemaqsad ko'chaga chiqmaymiz aka. Faqat maqsadli harakatlanamiz. Bu bolajonni asraymiz, bunaqa qilib yurmasdan aka. Ha? Qarang, davom. Assalomu alaykum. Viloyat O'zbekiston to'g'ridan qayerga harakatlanyapsiz aka? Uyimiz qayerda? Sarkandada. Nima maqsadda chiqdik? Aka, belgilangan tartib, karantin qoidalariga amal qilgan holatda, belgilangan vaqtlarda aka, shuncha harakatlanaylik. O'shanda ham nima bilan? Doriga, больницаga kerakli maqsadlar uchun chiqaylik aka. Hozirgi kunda aholimiz tomonidan qanchalik targ'ibot ishlari olib borilmasin, lekin ayrim fuqarolarimiz tomonidan hanuz karantin qoidalarini buzish holatlari davom etmoqda. Shu bois joylarda keng jamoatchilik bilan birgalikda uni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari qattiq tartib intizomni o'rnatish bo'yicha targ'ibot ishlarini, qolaversa qoidabuzarlarga nisbatan choralar ko'rib borilyapti. Ayniqsa fuqarolar tomonidan niqobni to'g'ri taqmaslik yoki umuman niqob taqmaslik holatlari, masofani saqlamaslik holatlari, avtomashinalarni boshqarayotgan vaqtda niqobni yechib olish holatlari, yonidagi yo'lovchilarning niqobni yechib yurganligiga e'tibor qaratmayotganlik holatlari juda ko'p aniqlanyapti. Jumladan mana shu So'x tumani markazida hozir erta tongdan boshlab kuzatib turibmiz. Mana bir nechta holatlarda fuqarolarimiz qat'iy belgilangan talablarni buzayotganligi aniqlanyapti. Buning uchun albatta ma'muriy, agar qo'pol qonun buzilish holatlari aniqlangan taqdirda jinoyat ishi qo'zg'atishgacha bo'lgan qat'iy choralar ko'riladi. Har bitta xodim, har bitta mas'ul shaxs o'zlariga biriktirilgan hududlarda karantin qoidalariga rioya qilishi bo'yicha muntazam ravishda nazoratni olib boryaptilar. Shuning uchun fuqarolarimizdan iltimos qilardik. Avvalambor inson hayoti muqaddas. Qolaversa oilasi, ularni salomatligi har bitta inson uchun juda ham qadrli. O'zlarini, oilasini hurmat qilish uchun, o'zlarini mahalla ko'yidagi insonlarni hurmat qilib,
karantin qoidalariga rioya qilishsa, biz jazolash ikkinchi darajali narsa, lekin avvalambor boshqa shaxslarga o'ziga ziyon yetkazishi bu juda ham xavfli. Shu nuqtai nazardan biz iltimos qilardikki, fuqarolarimizdan albatta birinchi navbatda o'zlarini, oilasini hamda mahalladagi qo'ni-qo'shnilarini ehtiyot xavfsizligi nuqtai nazaridan o'zlari barchasi shu karantin qoidalariga qat'iy amal qilishsa. امروز من قاعده های کرانتین، چاره های کرانتین باز هم زیاد کرده شد و کسی که این قاعده را ویرا میکند البته موافق قانون به جوابداری ماموری کشیده می شود. برای گرفتن پیش راه پهنشوی بیماری کرونا ویروس نیز در حدود سکتور چهارم کارهای نظررس به عمل تطبیق می گردند و بیاید بهترش آن را از زبان خود رهبر سکتور شنوید. همدوران عزیز اکن بیایتون کمک در روز 20 روز و کرانتین قاعده‌اش رعایت کنیم. بازم روزهای نقص در پیش ما ایستاده است. البته انسان، هر یک انسان اول خودش احتیاط کنه، اهل و عائله‌اش، جماعتش، کارخانه‌اش احتیاط کند. بازم رایون ما اصل پیشنهاد میگذرد. روزهای خرسنده، روزهای نقص بازم در پیش ما گرفته میشن. اما همین التماس میکنم. رحمت درست گفته. تکرار شود هم میگوییم که گرفتن پیش راه بیماری کرونا ویروس پیش ما و شما وابسته است. اگر ما و شما با قاعده ها به ترتیب رعایت کنیم البته پیش راه آن را گرفته میتوانیم. با نظرداشت وظیفه‌های در برنامه دولتی تطبیق استراتژی حرکت‌ها آید به سمت استواری رشد ریسپوبلیک ازبکستان در سالهای 2017-2021 در سال رشد علم، معرفت و اقتصادیات رقمی معین شده، اینچنین پیشگیری کروپسیا در تمام ساحه‌های جمعیت و دولت، افزونسازی ثمره بخشی سیاست دولتی دایر به مبارزه بر مقابل این علت اجتماعی، فرمان پرزیدنت ریسپوبلیک ازبکستان درباره چاره‌بینی‌های علاوه‌ای دایر به تکمیل دادن ساختار مبارزه بر ضد کروپسیا در ریسپوبلیک ازبکستان امضا گردید. موافق فرمان اگنتی مبارزه بر ضد کروپسیا ریسپوبلیک ازبکستان تشکیل کرده شد. اگنتی مقامات دولتی دارای وکالت مخصوص است که بابت تشکل و تطبیق سیاست دولتی در ساحه پیشگیری و مبارزه بر ضد کروپسیا کار میبرد. اگنتی به پرزیدنت اطاعت نموده در نزد پلاته‌های عالی مجلس حسابدار است. اگنتی وضع کروپسیا را در مملکت به طور ساختاری تحلیل میکند. اگنتی در نوبت اول نتیجه های تفتیشات جنایت ها را عاید به فسادکاری که به منفعت های ملی و آبروی بین الخلقی ازبکستان ضرر می رسانند تحلیل مجموعی می کند. در دام 10 روز از نظر گذرانیدن آگاهی، تقدیم نامه و مراجعت اگنتی و درباره نتیجه ها اخبار خطی پیشنهاد نمودن حتمی است. در اساس فرمان با کارمندان تامین کردن اگنتی در اساس آزمون مطابق استانداردهای بین الخلقی از روی ترتیب مقرر نموده اگنتی مبارزه بر ضد کروپسیا عملی می گردد. با اگنتی مبارزه بر ضد کروپسیا حقوقهای زیرین داده می شود: طلب کردن، گرفتن و آموختن معلومات هایی که با صرف مبلغ های بودجه، ریالیزاسی اکتیو های دولتی، خرید های دولتی، تطبیق لایحه های اینوستیسیونی و اجرای برنامه های دولتی وابسته اند. بررسی نمودن مراجعات های شخصان جسمانی و حقوقی از روی مسئله های کروپسیا، اینچنین برقرار نمودن حقوق های پایمال شده آنها و اندیشیدن چاره ها دایر به حفظ منفعت های قانونی آن. تشکیل تفتیشات مأموری دایر به حقوق ویرانکنی ها عاید به کروپسیا.
علاوه بر این هنگامی در قرارهای حاکمیت اجرا و مقامات اداره خواجگی اینچنین شخصان منصبدار آنجا انیق گردیدن نشانه های کروپسیا پیشنهاد نمودن تقدیم نامه ها از روی بررسی مجبوری درباره بازداشتن اجرا و یا بیکار کردن آنها عبارت است. امروز ها بینندگان عزیز، به هر یک شما معلوم است که در حدود کشور آفتابی ما نیز شماره بیمارانی که به بیماری کرونا ویروس گرفتار شده ایستادند خیلی می افزاید و آن حتی به 13,000 نفر رسید. اینچنین در ناحیه سوخ نیز برای گرفتن پیش راه پهنشوی بیماری مذکور با جد و جهد سعی و حرکت کرده ایستادند، اما همدیاران عزیز از جانب بعضی ما و شما قاعده های کرانتین امروز ویران می گردد. به توصیه های شفاکاران رعایت نکرده ایستادیم، گرچند در کوچه ها ترغیبات و تشویقات کرده ایستادند که به نقاب طبی یا اینکه به مقصد به کوچه نبرایم. از جانب شما عزیزان به مقصد در کوچه سیر کرده گشتن به نظر رسیده ایستاده است که این البته باعث تأسف می باشد. عزیزان خود را احتیاط کنید، به قاعده های کرانتین رعایت نمایید. تکرار شود هم میگوییم که گرفتن پیش راه بیماری کرونا ویروس یگانه به رفتار ما و شما وابسته است و خلاص. برنامه های تلویزیونی سوخت دوام دارد، ما را ترک نکنید.